Mana hurmatli azizlar, rahmatli ustozim Ortiq Otajonovni qabriga ziyoratga keldik. Xudo xolasa bugun hamma shogirdlar shura yig'ilishgan kun. Ustozni ziyorat qilib, hozir hamma oshib bo'lib, keyin xudo xolasa bir yig'ilish ustozni eslab hozir uyga o'tiladi. Mana Satim akam, rahmatli ustozni mahallasidan yaxshi bir muxlis ukaxoni. Satim Fanta deydilar bu kishini. Mana Suyun akamlar mana Qashqadaryodan kelib turibdilar akalarimiz. Sog' bo'lgaysiz, salomat bo'lgaysizlar. Boshimda bir nimaga qilib qo'yishtiradimi? Uzoqlardan meni bosgandilar. Muhammad Shirazi. Hovuzada qo'yib o'zlarini ko'rib turibdi. Mana azizlar, ustoz qabriga ham yetib keldim. Assalomu alaykum. Rahmatli ustozim bilan uyimni yotgan joyi yorug' bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin. Nima deymiz endi? Hamma joylari obodonlashtirilgan farzandlari tomonidan. Zokir akam, do'stim Ulug'bek, Karamat opam, xosiyatlar hammasi qarab turadilar. Baraka topsinlar, Alloh rozi bo'lsin. Gullarga suvlar sepilgan, rahmatli buyum. Gullar yaxshi ko'radilar. Hey, gap qilib. Mana do'stlari Ortiq akamiz ziyoratiga kelib keladilar. Şurada doktor ne? Satım. Yok poşete bakalım. Hovuzada ko'tib buzib. Keling. Gul nima hozir? Mana hey o'sha o'tmanglar, men o'sha qilib kelasiz. Chap qo'ldan shu oxir vaqtına boring. Videoga o'tsinlar. Videoga o'tsinlar. Video olaman. Qur'on qilamiz ha. Keyin gulloqni nima yana qo'yaman o'rlariga. Ya mana bu sikaq qilamiz. Gelin. Ya buyur. Oturun ben.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليك ما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. İlahi halavati men tilovat qilgan shu o'qigan oylarga yig'ilgan savoblarni shu ustozimizni va oilalarini bag'ishlaymiz. Bo'lgan joylar jannatdan bo'lsin. Shular qatoriga shegayotganlar barchasiga jannatlarda ravo ko'ramiz. Dunyomiz tinch bo'lsin, doimo oxiratlar obod bo'lsin. Rabbana atina fid dunya hasanata va fil oxirati qina azoban nar bir rahmatga. Allohu akbar. Bo'lgan joylar jannat bo'lsin.